Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugungi dollar kursini ko'rib chiqamiz. Bugun 20-avgust, tonggi soat 05:16. 20-avgust sanasi bo'yicha 528 dollarimiz 50 ming rubl. Shu atrofi bo'lyapti. 1000 dollarini tekshirib ko'ramiz. 1000 dollarimiz 94.650 rubl bo'lyapti. Qirg'iziston so'mini ham ko'rib chiqamiz. Qirg'iziston so'mi 94.650 rublimiz 88.270 Qirg'iziston so'miga to'g'ri kelyapti. O'zgarish yo'q. Mana shanba, yakshanba kunlari kursda o'zgarish bo'lmaydi. Tojikiston somonisini so'raganlar uchun mana 94.650 rublimiz 10.983 somoniy bo'lyapti. O'zbekiston so'mi, 12 million 75 ming. 1000 dollarimiz ham mana shu 12 million 75 ming bo'lyapti. Rublimiz 94.650 rubl. Xo'sh, avvalgi videolarda aytib o'tganimdek, shanba va yakshanba kunlari dollar kursida o'zgarish unchalik bo'lmaydi. Dushanbadan dollar kursida o'zgarish bo'ladi. Ko'ramiz, kuzatamiz. Va yana ertangi 21-avgust sanasi bilan yangi video chiqaraman. Rossiyadan arzon shaklda uyga pul yuborish turlarini ko'rib chiqamiz. Videoga like bosib qo'ying. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting. Rahmat.